Xullas, akalar, bizada bitta muammo bor. Benzinimiz 2 kilometrga yetadigan qoldi. 2 kilometr. Tezligimiz 141. Lekin yaqin orada заправка yo'q. Yaqin 5 kilometrda yo'q. Yo'q, yo'q. Undan ham ko'pida yo'q. Ha, bir 10 kilometrda yo'q. Xullas, Allohga tavakkal. Ketamiz. Адаптивный круиз контроль larni ishlatib. Okey. Bu yerda баклажка ko'tarib tursa to'xtaydimi odamlar? Yo, o'zi avtobanda to'xtash mumkinmi? Yo'q. Tugadi benzin. Benzin tugadi. Mana shu круиз контроль benzin ko'p yeydi. Benzin tugadi. Заправка yo'q. Круиз контроль ni o'chiring.